Ish bo'yicha biza tashkilotga tashrif buyurgan edik, lekin shunaqa manzaraga duch keldik. Bunaqa больница larda bunaqa chiroyli площадка lar, как bunaqa zoo anaqalarni qilishadi deb o'ylamagan edik. Mana buni qaranglar, tovuslarni chiroyliligini. Bu bolalar uchun qilingan ekan. Mana tovuslarni ko'rishinglar mumkin, qanaqa chiroyli, вообще zo'r. Детский больница, qaranglar, qanaqa chiroyli, shunaqa zo'r tashkil qilishgan, gap yo'q, четкий. Mirzo Ulug'bek rayonidagi bu детский больница bo'lyapti. Shunda bolalar pulmonologiyasi больница si, fizioterapiya. Shunaqa chiroyli remontdan chiqqan, gap yo'q ekan вообще. Hamma yoq top toza, gullar ochilgan, atrofini ko'rdinglar, даже shunaqa chiroyli bog'lar tashkil qilib qo'yishgan, hayvonot bog'i qilib qo'yishganda. Xullas, orqada tuyaqushlar ham bor deyishadi, endi ularga bormadik. Hayot birja xodimlari har doimgidek faol, hamma tashkilotlarga boradi va mana ko'rishimiz mumkin, bu tashkilotni eshik qismi. Qoyilman, lekin молодец, zo'r.